18 yoshdan to 80 yoshgacha bo'lgan любой soha egasi bizni kompaniyamizda ishlab daromad qilishi mumkin. 2 soat vaqtingiz, qo'lingizda bitta telefoningiz bo'lsa bo'ldi. Qolganini biz o'rgatamiz. Bizda noldan boshlab обучения larimiz bor, texnik ishlarimiz bor, ularni ham o'zimiz yordam beramiz. Bir martalik sarmoyasini qilganingizdan keyin o'sha sarmoyangizni ikki qadamda qaytarib olasiz, registratsiyadan o'tasiz, sizga shaxsiy kabinetlar ochiladi. O'sha hammasi yerdagidek, lekin faqat telefonda ishlanadi. Yerda ham sizga kabinet beriladi, o'zingizni alohida joyingiz bo'ladi. Shunaqa narsalar bizni telefonimizda ham, faqat onlayn tarzdada sizda shaxsiy kabinetingiz bo'ladi, pul tushadigan karmoningiz bo'ladi. Shu uchun kamgina aqlda ishlatsangiz, bizni kompaniyamizda ham bemalol ishlay olasiz, chunki bitta inson qilgan ishni hamma qilishi mumkin, faqat shu kamgina mug'ombirlik qilmasdan aqlda ishlatish kerak. Agar qiziq bo'lsa, ссылка mni bosib, profilimda Telegramga o'ting, man hammasini o'rgataman.